assalomu alaykum aziz muxlis yevropa ittifoqida xitoy rossiyaga harbiy yordam ko'rsatish masalalari ko'rib chiqayotgani haqida ham juda ishonarli dalillar mavjud yevropa ittifoqi yetakchilarida xitoy rossiyaga harbiy yordam ko'rsatish imkoniyatini ko'rib chiqayotgani haqida juda kuchli dalillar bor hamma yetakchilar nima bo'layotganidan xabardor biz xitoyning ruslar bilan o'ynashidan xavotirdamiz deydi yevropa ittifoqining yuqori martabali rasmiysi shu bilan birga yevropa ittifoqi pekinni rossiyaning yordami uchun savdo to'siqlariga duch kelishdan ogohlantirdi